Voy, bo'lmabdi. Mana shunaqa qilasizlarmi? Hech ham bo'lmabdi. Qiladi-yu. Kirgizmanglar o'sha xotinlarni uylarga. Kirgizmanglar uylarda sir asroriga. Kirdimi? Voy desa aralashmang. Bu bizning shaxsiy hayotimiz, g'ildiring. Mana shuni to'y qilamiz deyapsizlarmi shu remont bilan? Ishing bo'lmasin seni. Ishing bo'lmasin, aralashma, bu bizning shaxsiy ishimiz. Siz o'zingiz hasrat xoltangizni ochuvdingiz. U nima qildi? Maslahatni berdi-da qo'shtirnoq ichidagi. Ina kelganda kelsangiz, ina uydagilar buzilib turibdi-da peli. Jo'natmang o'sha odamlarni oldiga. Unaqa odamni kirgizmang uyingizga. Siz erkak kishi sifatida hovlini xo'jayini palonchi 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 kirmasin deyishga haqqingiz bor. Bilasizlarmi shu narsani? Palonchi palonchi kirmasin meni eshigimga deydi. Agar kirgizsa gunohkor bo'ladi, osiy bo'ladi ayol kishi.